Ramazan şu Hicriye ayninki 9-ay hesaplandı. 9-ay. Bu Ramazan degen söz Arapçada bizning Uyg'urchadagi pijg'irim issiq. Pijg'irim aptap deb qo'yamiz, pij ko'taradigan. Shu qattiq bir issiqni ko'rsatadi. Tomuz issiq. Ya'ni bizim tumuz oylari deb qo'yamiz. 6-ay bilan 8-ayning oraliqdagi oylarni Uyg'urchada tumuz oylari deb qo'ydi. Issiqbek bo'lganlikdan shu tumuz issiq deymiz ya. Hamda o'limalar nima uchun bu oy shunday Ramazon deb atalgan degan vaqtida shu arab dunyosi ko'pincha holatda bak issiq hamda. Bo'libmi Ramazon taz issiq oylarda kelganlikdan shuni Ramazon deb atagan deganlar bor. Ba'zilar deydi ana bu Ramazon bu Ramazondan chiqqan, ya'ni kuydirguchi degan bo'ldi. Ramazon xuddi o'tunni kuydirgandek gunohlarni kuydirib yutadi. Shuning uchun Ramazon deb atalgan deganlar bor hamda. Xo'sh, xo'sh. Hamda hadis sharifda bu vaqtda shunday bir hadis bor. Abu Hurayra radhiyallohu anhu naql qilgan hadis sharif: "Man sama Ramazana imanan va ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min zambi." deb. Kimki Ramazonninki bir farz ibodat ekanligiga ishinib turib, iymon etib turib va buning ajrini faqat Allohdan kutib turib ro'za tutsa, burunqi gunohlar kechirildi deb. Ya'ni kechirildi degan gap gunohga ko'ydirildi degan gap. Xo'sh. Bu Ramazonninki arabchaga lug'at ma'nosi. Hamda Alloh subhanahu va taolo musulmonlarga bir necha farzlarni, ya'ni farz qildi bandalarga. Shu farzlarning ichidagi eng muhim farzlarning birisi o'sha Ramazon ro'zasi, ya'ni Ramazon oyida tutilgan ro'za. Xo'sh. Har qanday bir musulmon bu islomning 4-prinsip bo'lgan ibodatni qilmasa mukammal musulmon bo'la olmaydi. Bu ay musulmonlarga nisbatan alohida ay. Başqa ayga o'xshamaydi. Bu ay taat, ibodat ayi. Alloh subhanahu va taologa yaqinlashish ayi. Bu ayda biz musulmon shu tang yurishdan burun so'rliq yeymiz. İftargacha bo'lgan oraliqda yemakdan, ichmakdan va ayollarga yaqinlashishdan cheklanamiz. Hamda bu ay bizga muhim bo'lgandek Allohning dargohida muhim ay. Chunki bu oyda tutilgan ro'zaning savobini Alloh men o'zim bermaydigan. Ya'ni masalan to'g'ri namozga Alloh ajr beradi, hajga Alloh ajr beradi, zakatga Alloh ajr beradi, hammasiga ajr beradi. Ya'ni insonning qilgan amalining hammasi shu insonning foydasi uchun ajr berildi deb bo'lib, illa som ma Ramazonning ajrini, ro'zaning ajrini Alloh men beraman degan. Shuning uchun bu Ramazon faqat bizga ham farz qilinmagan. Ilgiriki. Burunqi ummatlarga ham farz qilingan. Masalan, o'limal degan, ba'zilar degan mana shu Odam alayhisalomdan tortib bu Ramazon farz deydiganlar bor. Ba'zi o'limalarimiz mana shu Nuh alayhisalomning davridan tortib farz bo'lgan, Nuh alayhisalom to'fon balasidan qutulgandan keyin shuning ne'matini, Allohga bo'lgan mamnuniyatni bildirish uchun, Allohga bo'lgan rahmatini bildirish uchun bularga ro'za farz qilingan deganlar bor. Demak, hamda musulmonlar bu oyda yemak, ichmakdan cheklanish bilan birga gunoh ishlarni qilishdan, axloqsiz gap so'zlarni qilishdan, boshqalar bilan jidallarni qilishdan cheklandi. Mushunda qilish orqali Alloh subhanahu va taologa yaqinlashadigan oyni biz Ramazon deymiz. Hamda mush munosabat bilan bu Ramazon bak ulug' oychi bu. Ham Ramazon mu bak ulug' ibodat. Inshaalloh buni yana bir deyishamiz. Men musulmonlarga Ramazonning bunday 3 darajasi borligini bir davog'im kelib qoldim. Bu Ramazon desam, nima Ramazon degan nima desa, shu atgansa tamada taz yuvilib, tushtimay kechda taz yuvilib bu undal emas. Ramazonning eng tuvan darajasi bu. Ma'u Ramazonning eng tuvan darajasi. Ramazonning unda bir normal darajasi bor. Alohida darajasi bor. Eng tuvan darajasi
Ya'ni shu atigan zo'rlik yegandan tortib kashgacha iftor qilishlik, bir narsa yemaslik, ayollarga yaqinlashmaslik bu normal Ramazonning eng to'van darajasi bo'ldi. Ammo narvanning bunda bir normal bir mu'min musulmon tutgan Ramazon nima desa, ay yemek içmekten çekiliniş bilan birga islom diniga zid har qanday buna ma'siyatdan çekilinish. Masalan, g'ayvat shikoyatdan, boshqalar bilan suqishdan, urushib qolishdan, Allah çekilgan har qanday bir ishni qilishdan çekilinish. Chunki bu oyda bu Ramazonning ma'nosi shu, inson yaxshi ishni qilishni o'ziga odat qilish, yomon ishni tashlash bu Ramazonning bir muhim mazmunlaridan biridir. Ammo alohida Ramazonchu, ya'ni birinchi nomliq Ramazon nima desa, Allohdan boshqa hammadan chekilinish. Mana bu Ramazon haqiqiy taqvo musulmonlarning Ramazoni bunda qo'llanadi. Shuning uchun Ramazon degan bu.